proprio sui due pochi anni che ho. Concluso yette. Songi soniyalar birinchi raunddagi g'alaba qozonib turgan joyda himoyani unutib qo'ydi Nafiya. Yana zarbalar to'liq chaki boshga tegmadimi? Mavzusi Neriya chaki boshlab qochib qoldi. Kechikdi. Birinchi raund nihoyat o'tkazildi. Rebecca McGowan oldinda. Takroriylab qarani ham ko'rsatib qolishadi qadimay. G'alabani Rashkovchak sportchi tomonda borib turgan edi. Oxirgi epizodni ko'rsatishdi. Mana bu yerda Pichaki bilan ikki ochkoni olgan. Keyinchalik to'liq chakilar ishlatildi. Yaxshi boshlagan edi. Mana bu esa hamma joyiga Bahodir Jalolov suratlari ilingan. Faollik aniq bir tomonda belgilangan darajada emas. Yaqin ikkala sportchimiz bo'ldi va jang finalga Surxondaryo tayyor. Chap oyoqda zarba berishga Bahodir Jalolov ham tayyor degan.